Assalomu alaykum, hurmatli Chorva House obunachilari, buqa ishqibozlari. Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumani Akrom Ikromov hududida joylashgan fermamizga keldik. Ming boshli ferma, o'rta ola mana. Toza qonli, arginan buqalarimizni video obzorini chiqarib beramiz. Inshaalloh yoqsa bir dona laykilarni ayamay chorvador akukalarimizga podizatsiya qilib qo'yinglar. Hurmatli obunachilar, zo'r haqiqatda o'zligisi borib olib kelishadi, boqishadi. Mana bu fermada mollar uzluksiz bo'ladi, davomiy. Ya'ni bugun olib, ertasi kuni kelsanglar ferma yopilib ketmaysiz. Qisqacha ma'lumotni beramiz. Xudo xolisa o'zingizlar ko'rib xulosa chiqarasizlar. Tarozga sotiladi, tarozga. E'tibor beringlar. So'z navbatini akamizga beramiz. Assalomu alaykum. O'kay, yaxshimisiz? Zo'msiz. Charchamayapsizmi? Charchamasiz. Qanday bo'lyaptimi? Zo'r, xudoga shukr. Aka, qaysi raddan xudo xolisa boshlaymiz? Mana shu yerdan boshlaveramiz. Aka, bu yoqqa nartaroqlarda ham bor. Mollar ko'p. Aha. Mollarga javob. Xudo xolisa, aka, bular mollar tayyor boqilishga. Aha. Shunday qo'yasiz, boqiladi, 2-3 oy boqasiz, tayyor. Hammasi kuraklarini yorgan aka. Sog'ligiga, yeb-ichishiga javob. Yeb-ichishlariga javob, a? Javob, yeb-ichishiga. Bu qayda yo'ldansiz? Siz ham tushurasiz, farqi yo'q mana. Haydab yurg'izib ko'rsatinglik. Aka, bular necha oydan necha oyga? Sal baroroq gapirasiz. Bular aka yoshidan o'tgan hammasi. Aha. Undan tishlarini yorib chiqqan. Aha. Prifkalar, hamma ukollari, vitaminlarigacha hammasi qilingan. Mana. Bular qaysi davlatdan kelgan asosan? Bular Qozog'iston Qo'stanay oblastidan kelgan. Aha. Hammasini o'zimiz borib tanlab olib kelganmiz. Bu toza qonli, toza qonli Greenford, Greenford, Oqbosh, Mickey Mouse. Voy, mashallah. Mana. Hurmatli obunachilar, ko'ringlar. Aylantiring, aylantiring. Aka, bu yo'lamda yurg'izib bitta-bitta aylantiring. Xalqimizga ko'rib maza qilsin. Hurmatli obunachilar, sizlar tomonidan beriladigan savollarni aniq-tiniq javob olishga harakat qilamiz. Mana. Bular bu fermamizda qarang, hozir kattalardan boshladik-ku. Kattalardan. Maydalari ham bor-a? Bor, bor. Mana. Videoyimizda qorama-qora joylashgan, qorama-qora kirib, o'sha tanishtirib, savol-javob qilgan qoramiz sotiladi. Bu birinchisi. O'rtoqlar, bu yerda aka necha kilodan necha kilogacha bor hozir vazni? Aka, bular 400 kilodan plusiga, tepaga. 500 kilogacha bor. 400 kilodan 500 kilogacha. Narxini necha pul qilib beraman shunda? Tarozga 41 mingdan aka. 41 mingdan bo'ladiganmi yo o'tib ham berasizmi? Bo'ladigan oxirgi narxi 41 dan. 41 dan. Xohlagan tanla bo'ladi. Kelganida yo okasiz 4 ta tanli. Yo, yo, o'zini zagonga kirgizib yuboraman, o'zi tanlab chiqadi. Aha, mana. Dikki, ko'ringlar, hurmatli obunachilar, sog'lomligiga e'tibor beringlar. Bekorga yurg'izmayapmiz. Sal bularni bittasi yursa, ikkinchisi vahimaga tushib ketadi, mana. Aka, zo'r savol beraman, qarang. Necha oydan necha oygacha bular hozir mana shu zagoningizda? 1 yoshdan 1.5 yoshlargachami? 1 yoshdan 1.5 yoshgacha. Immunni mana shu yoshligilar boqqanida qancha vis oldi? Siz endi o'zingiz boqasiz. Aka, kami 1.5 kilo. Endi qancha odam o'ziga qarab beraversa, undan ham oshadi. Berishga bog'liq, yeyishiga. Mana. O'rtoqlar, 41 mingdan taroziga. Mashina bor, mashina muammo yo'q Toshkentda. Mabodoga. Bularni aka niyat qilib qurbon qaytgacha boqsa effekti bormi yo'qmi? Aka, 100% effekti bormi. Uje bular tayyorda qarab tursangiz, o'zi tushungan odam ham ko'radi o'zi. Boqilishga tayyor uje. 2 oy boqadi, 3 oy boqadi uje tayyor bo'ladi bular. Olib kelganga, boqqanga shundoq tayyorlab berayotgan o'kamizga. Qarang, ko'rsatgan mollar tayyorda mana shuni oldingiz. Ni rahmat deb qo'yasizlar o'rtoqlar. Kommentariyaga o'tdingiz, rahmat sizlarga ham bo'lavoradi, mana qarang. Ketdi endi, bo'lmasa keyingi qo'raga o'tamiz. Mana ikkinchi qo'ramizga o'tdik o'rtoqlar. Assalomu alaykum. Mana ko'rib o'zingizlar baho beringlar. Bular aka hammasi bir xil, bir xil, bir xil. Xonagacha tekshirilgan. Sakonga. Bular nima san bo'ladi? Oqbosh bilan Greenford effekti qanaqa? Aka, oqboshlaringiz unaqa, bularga qaraganda, mana Greenfordlarga qaraganda unaqa effekt yo'q. Greenfordlaringiz o'sadi aka, 1 tonna 200 kilogacha bo'ladi.
Bular boqsa 1 tonna 200 kilogacha jivoy vez beradi. Bizda fermada shunaqasi bo'lgan. Qancha bersangiz, aka, qancha mehr bersangiz, shunga qarab ular ham ko'payaveradi. Go'sht qanaqa bo'ladi? Masalan, mana 3-4 oy boqsa, etokaningizda 1.5 kilodan bular hozirgilar vez ola oladi-da bemalol. Polni olishga tayyor aka, bular uje kurakchilari yorgan, tishlari chiqqan. Qo'yas, boqlas, semiraveradi. Go'shigacha qanaqa bo'lgan? Go'shigacha aka? Aka, go'shi shokolad bo'lgan. Yeborgiz keladi go'shtlarni. Bular yog'i ko'p chiqarkanmi yo go'shtmi? Aka, bu boqish anonsiga qarab, retseptiga qarab. Bizni fermada so'yilganlar aka, asnoy 400 kiloliklarni so'ygan bo'lsam, mashalloh. Yarim kilo yo'q qilgan. Charvi yog'i yarim kilo. Mana shuni, men shuni yaxshi ko'raman-da mana. Mana o'rtoqlar. So'ydirganingiz eng ko'p qancha bo'ldi berdi aka go'sht? Mana shu parodagi aka 700 kilogacha bo'lgan. Ha, go'sha? Go'shni o'zi. Ha, go'shni o'zi. Oxirgacha bormagan ekansiz, nashda? U oxirga borsangiz aka, o'sha qassoblar ham sizdan haqib qo'yadi. Ularga aslida no'y shu 350-400 srednyi vez shunaqalar to'g'ri keladi, bozor bobi. Lekin boqsangiz ko'tarilaveradi. Mana o'rtoqlar, mana buni ko'ringlar, zo'llar boshlari, hay, joni hisobiga. Mana sizlarga ko'ringlar, birortasi aralashmagan-a, bular hozir hammasi Greenford. Greenford aka, toza Plymouth fermadan kelgan. Ha, Plymouth fermadan. Bir xil aytadiki, Qozog'iston mollari rivojlanmaydi deb. O'rtoqlar, O'zbekistonda ham ikki xil uslubda bo'ladi. Importli mollar bo'ladi, Galishtin, anaqa Shvets, Simental, u yoq Qozog'istonda ham kuchnaqa bo'ladi, faqat ana bizda jaydari buqala bor-ku. Masalan, aka Greenford mana ana oqboshi yishi bir xilda, yishi bir xil. Ves olishi farq qiladi. Mana o'zimizning jaydarlar bilan farq qilganingizda shunaqa bo'ladi. Paroda bilan jaydar deganda. Ana uni bir ko'rsataylik. Va ichida mana bunaqasi bor ekan mana. O'rtoqlar. Mana mana ham Greenford. Mana buni ko'ringlar mana. Mana. Mana baqvaqalarini qarang, hoja aka. Takroz chiqib ketmaydi. Yo'q, yo'li bormi yo'q. Ostan qaytarib yordasan. Bitta qaytaring. Mana. Shunani boqsa 1 tonnadan oshadi, o'rtoqlar. Bular hozir 1 yosh, 1.5 yoshmi shunda? 1 yoshdan o'tgan hammasi. 1 yoshdan o'tgan-a? Min boshli Greenford buqalarga kelganmiz. Zagon to'la, xohlaganingizni ko'rsatib beramiz. Narigisiga ham o'tamiz mana. O'zingizlar ko'ringlar. Mana shoxlini ham ko'rsatamiz. Videoga tushaman deb qarang. Ularni ham ko'rsatib beramiz hozir. Bularni ham narxi 41 mingdan. Hammasi fermamdagi molimni 41 ming. Ko'rsatdi mana shu videodagi mollar. Uchigacha o'tib berasizmi? Oxir narxini qo'ydik. Oxir narxi. Sortishib ana qilgandan 41 dan. 41 tarozi halol. Mana 3-chi qoramizga o'tdik. Eng zo'r video to'xtaganda, qoradan-qoraga o'tganda gapiraveradigan gaplarimiz bor-da bular. Biz chunki biz videoni oldida bachkana qilib ularni qilmaymiz. Video to'xtaganda savol-javob qilamiz. O'sha savolni men berdim. Akamizdan vashitini javob olishga harakat qildik. Shu javobni shoxli bilan shoxsizni nima farqi bor? Savol. Aka, effekt qanaqa? Aka, effekt shoxli bir xillar shoxli bo'lmaydi dedi. Ha? Aka, shoxli shoxsizga qaraganda 20-30 kilo vez ko'p beradi. Beradi? Bizning sinovimizdan o'tgan bu. Aha. U yeysa bo'ldi mol. Shoxli bo'lib suyaklari ham buzilib bo'lsadi mollarni. Mana shuni bitta o'zini shuni ajrataylik. Doston qaytaraman. Doston ukam, mana jigarim mana shu, mana shu shoxlini. Mana bu shoxsiz, u shoxli. Mana. Qarang endi figurasini qarang. O'zingiz bora qolinglar mana. Mana hurmatli obunachilar, farqini ko'ringlar. Mana. Figurani ko'rasizlar? Ajoyib hisobi. Qo'rqib qolgan. Mana, masalan, endi menga qarang, Greenfordni ham, shoxli ham, shoxsiz ham bor ekan. Sizlarning bozorda hozir sotilayotgan shoxlilari Qozog'istonni ana
Miligolovlar ekan de, ana oq boshlari. O'smaydigan, to'g'rimi? O'rtalari, agar sizlarga mana gapim tushunarli bo'lsa, mana shoxli bilan shoxsizni ko'ringlar, mana bu ham Greenford oq bosh emas. Faqat mol o'kanda adashmanglar. Endi to'g'ri, mana shoxligi xunudir. Lekin boylab boqadiganlarga shoxli, boylamasdan boqadiganlarga mana bunaqalarni tavsiya beramiz. Aslida bu shaxlo ko'zni qara, kipriklarini qara. Voy jonon sog'. Mana. Bularni zoti agar suv yo'nalishi bo'lganda, shuni zotga olsang ham maza bo'lardi. Qara. Shular endi bir tonna 200 gacha oladi, to'g'rimi boqsa? Oladi, oladi. Hozir yoshi nechi edi shuni? 1.5 yoshga bordi aka. 17 oylik ekanda sizlashdi. Mana. Nima bilan boqasiz? Atala berasizmi? Yo, slyoz. Keyin? Keyin kepak beramiz. Bo'ldi. Bo'ldi, boshqa narsa yo'q. Hech narsa yo'q. Somon pomon. Somon endi yeb turadi uncha. Endi somon unaqa vest bermaydi, faqat qorni aldash uchun somon beriladi. Aslida slyoz bilan kepak yeydi. Mana. Keyin yanaqalarga o'tamiz. Buni ham narxi 41 ming. 41 ming dan-a? Aka, kecha bir video joylashtirdingiz. Aha. 62 mingdan Greenfordlar narxini chiqardingiz. U narx bilan bu farq bir xil-ku. U ham Greenford, bu ham Greenford. Greenford. U Estoniyadan kelgan. Estoniyadan kelgan bo'lsa ham, biziki ham Qozog'istondan kelgan bo'lsa ham, u ham Plymouth, bu ham Plymouth. U ham-a? Lekin mana biznikiga 41 mingdan. Kelib tanlab olib ketishaversin. Biz unaq katta narx qo'ymaymiz. Xalq to'ylab, xalq bo'lib narx qo'yamiz. Murod obunachilar ko'rib, o'zingizlar baho beringlar. Mana. Qara, farqi o'shanda qani. Birosi davlati deganda Estoniya, Emina, Qozog'iston qizi. Aytadi-yu, Qoraz ham chet eldagi desa. O'shanaqa bir xil bu ham. Bu ham mol, bu ham mol, Plymouth ekalasi ham. Mana, hurmatli obunachilar ko'rasizlar. 62 ming qaydayu 41 ming qayda. Bular boqiladiganlari. Ya'ni 3 oy, 4 oy boqib qurbon hayitga qo'chqor olsam uyatli andisha qilaman. Qudamni oldida ikkita buqa boqaman yoki so'yaman. Olib qo'yaman. Deganlarga mana tavsiya beramiz. Tayyor. Bular oqsil poqsil hammalasi. Hamma prepkalardan o'tib bo'lgan. Vitaminlarigacha, shamollashlarigacha hamma nima prepkasi bo'lsa, dorisi bo'lsa yegan. Tavsiya beramiz. Mana ikkitasini olib boylab qo'yinglar. Bittasini o'rtog'ingizga, bittasini o'zingizga. Bu necha kilo go'sht beradi? Go'sht. Shu tasayansam hozir. Shu tasayansiz. 300 beradi aka. 300 kilo beradi. 300 tepasi beradi-yu. Yo'q, shu stasiyanasi deyman hozir. Endi plus minus. Ha, plus minus. Taxminan 300 kilo bersa ham bo'lmadi degan 300 beradi. 70 mingdan bo'lganda o'rtoqlar shular 21 ming. 21 ming. Qaruvchi pulingiz o'zingizlar bilan ketasiz. Nima demoqchiman? 41 mingdan tortilgan narsaga 71 mingdan go'shini qilib olinglar. Bir xil summa chiqadi. Bular yutqizmaydi, chunki bular boqilgan. Ana o'zlarini anaqalarda balansida turadigan mollar. Bular 10 ning o'rni, xudo xolasa alishtirasizlar. Almashtirib qo'yib qo'yaman. Yoshlari ham bor. Bor, bor. Bular karantinlarda chiqib olsa, keyin ularni ham gaplashamiz. Ularga ham atayni rolik qilib beramiz. Hozir endi bu qoraga tushmaymiz, bu qorada ham bor. Biz endi bu zidaniyaning orqasidagi mollarni ko'rsatib beramiz. Mana hurmatli obunachilar, bu yozagonga o'tdik. Mana bu zagonga kirmadik, endi nimaga? Sal mana bunaqa oyoq tegin. Oyoq tegib turganligi shu. Buqalasi ko'p. Ming boshli buqalar. Sifatiga mana o'zingizlar ko'rib tursizlar. Yebishiga 100% garantiya, xudo xolasa. 100% garantiya, do'stim. Selos bilan kepi bilan shundoq qilsa bo'lar ekan, esnashda. Bo'ladi, bo'ladi. Bo'ldi, qonida bordaki sal bersangiz ham yeydigan, semirib ketadigan qonda bular. Qancha zo'r bersangiz, endi beraveradi o'ziga. Xavas qilib boqadigan mollar. Kuniga vest qo'shaveradi. O'zingizga shunaqa mol chiroyli ko'rinib ketadi. Mana bular necha kilodan necha kilogacha aslavni? Bular ham 400 kilo plus. 400 da endi bitta ikkita kam chiqib qolishi mumkin. Lekin aslida 400 plus. Voy joni hisobiga. Nariga zagonga o'tara olaylik. Voy hammasini kutyapti mana. O'rtoqlar, mana ko'ringlar, kelinglar, tanlab olinglar. Baraka topadigan joy. Manzil Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumani Akrom Ukrom hududida.
لکه سال دمیده لکه سال خطای دنم یه بکل اصله من چکی دور گلیده یا که اونگه چپ کده من دور لکه سال لکه سال دنم خوب گیتم زن من ها جانی سابر آیانه تیگنه ایلاج بارچه من من حق بگن یخشم ها ترپا زخ بومید تیگن اها یا دورده قشت کنده من شونده یادده سیماندن کوره شو یخشه؟ سیماندن کوره شو یخشه آیا آره؟ اونا که کسالکلار چکمیده برای بیتون زخ بولدده بله ارتاله؟ قره ایچی ده اولی کل بار گرین فورت بار اصلا اونه گرین فورت دگم آکه شو انا قصدینه هم که تیلیک انگوز گرین فورت اولی کل قیسه بر اسقه چی دمید سیمیتاله قیسه بر بله که بولار اونجا بولگن بولگن همه از چی دوره یعنی بزر اوزبیکستانگه شو گرین فورتلر انچه ماسلشکن ایمینو من یکر تراری دیم انگو من شون اقی یکرسه کردزم بروز تایل مگمز دیم سزکور بنا خب کتیب فرسن بب کتیب بولار کتا منو بو من غالی من سیمیتالی هم با منی من قانه بار بار جدا وای جانیزو آن غالی رس Давай. Егитле. Давай. Бурили, соғламлигини. Мурони келиб, монини мақтаб кечиш ёки жайка молни мақташ эмас, мана сифатини, борини бор, йўғини йўқ кўрсатиш мана. Бизнинг бурчимиз. Бу видео дохоласа қанча лайк ерса, қанча кўп кўрилса, дохоласа яхши эффект берса زور ساتش سه نیت ماز اونلاین نبوده سودا که تلفن ارقالی روسیه یوروپ شهر دن آخر لگن جای دن بوده دست افکلرگی آوردن بیاره سه داخل است آوردن بیارم من ماشین الان گپلش بیارم از من اون لکلریم بالا افتاده کوریل اوزیل توخت اسکرینی شد خلیب قرصیلیم بوده سردار اوز سردار گم کنالرده چکم بو جایله من بزیم تاسف بگم اگه تخر شد من جانی سابر من که اصلا اونه نیچه آیدن نیچه آیده چه بوله؟ خم هسته یه تیلی؟ بولار خم هست یاشتن اوتکن یاشتن کچین هست یوب شایدتون باییم با خوشکه تیار پلاجه ایده خم هست قربان حیط که تیار لسه بولاد بولار بوله بیمالا بوله؟ بیمالا تیار بولاد اگه خلی سیز برای که قربر بیمونه بوله برای ما با خوب تروب سویدرسه فایده بار ضرر یوده؟ اکه مال نیچکم ضرر کرمگن شباید که چم من بزنم نیچه ایلدن بیره شغلانمز خدا گشکر زرر بومگن دماغچ بگنم این وقتی تایرلر بیره بیمشلن بیره ترسه ترازده آت دیگه دیمه ترازده ترازده بای آدم گوره یخشه دیمه چونکی انا نیچه کلالگی نیچه بگن چونکنه بلنه یوت خزمه ایده یوت خزمه ایده چون نیزمه اون میخواد عرق بومه ایده نه او بیرم بلاد بزگه انا بومه ایده ارتاله من انا زور جایینگی تفسیه بیرامزه کلب کورب آلیشیلانه خمده برگی تابشیلانه خدا نسو رب کنمز مال ده صفتلی صفتی که گپ یو نرخه خربر مینه سال سالامت بولیلی خورمت دابنشلی ویدیو دانمزه کلمزه یا قموسه بردانه لیکیلن ایمیسیلی دیگن امید تمز فیلم توگرد